Shundoq bir qaysar ayollar borki, yo'ldishining dardidan hattoki kech-kunduz yig'lab, ko'zlari qon-qon bo'lib ketayotgan. Eg'ir bedellarni to'layotgan. Hattoki yo'ldishni to'sib bo'la olmay, yoki odam qilib bo'la olmay, eng oxirida shu narsidi farzandlar uchun hammani ko'rmas, hammani bilmas, hammani ko'rmaganga silib o'tkazib. Hattoki yo'ldishi qanday ish qilishdan, qanday muomala qilishdan qat'iy nazar, bolasi uchun, oilasi uchun qaysarlik bilan turmushni davom etkazayotgan. Ba'zi erlar ko'nglingizda hargiz mening ayolim noit ahmaq, hech narsani bilmaydi deb o'ylab qolmang. Siz tepilmasdan xormis emas. Faqat shu ayolingiz sizni, oilasini, farzandlarini yaxshi ko'rgachga, bolalaringiz uchun, oilangiz uchun bardoshlik berib, qurbonlik beryotdi xolos. Ko'nglingizda ayolim barliq eg'irliklarimni, bisimlarimni ko'tarish kerak deb o'ylab qolmang. U ayolmi ota-onasining intayin e'tiborliq bolasi. U ayolmi boshqa ayollarga o'xshash intayin aq ko'ngil va qaysar. U ayolmi boshqa ayollarga o'xshash kuyinishga, asrashga muhtojdir. Hargiz ko'nglingizda men qilib oldim deb qolmang. Chunki hamma narsaning vaqti sayt kelib, savr tushib qolgan vaqtda siz qanchalik qilsangizmi, hargiz o ayolni tutib qola olmaysiz. Ashundoq bir oqibat kelib chiqishdan burun cho'qim o'zingizning qilayotgan shu muomalaringizni, mangayotgan xato qadamlaringizni, ish harakatlaringizni tuzib oling. Chunki qayt xatolik sodir qilaversangiz, keyin tuzday debmi tuzib bo'la olmaysiz. Hem yo'qotgan narsalaringizni qaytirib aklab olay desangizmi, qaytirib aklolmaysiz. Oxirgi pushaymon o'zingizga dushman.